Saodat asri qissalari. 1-kitob. Bir qurbon, 100 qurbon. Oradan ancha yillar o'tdi. Bu yillar Abdumutalibning sochidagi oq tolalarning sonini tobora ko'paytirib bordi. Bunga sari unga bo'lgan hurmat va muhabbat tuyg'ulari ham ortar edi. Makkada hammaga so'z o'tadigan, xotinmi, erkakmi, yoshmi, qarimi, hamma buyuk inson deb biladigan yagona odam u bo'lib qoldi. Shu yillar davomida farzandlari ham ko'paydi. 10 ta o'g'li bor edi. Xoris, Zubayr, Abdulloh, Abu Tolib, Hoji, Diror, Muqavvim, Abu Lahab, Abbos, Hamza. Bir kuni Abdumutallib alam bilan qo'lini peshonasiga urdi. Zamzam qudug'ini qazigan kunlarda qilgan bir narzini eslashga majbur bo'ldi. Og'ir ahvolga tushib qolganida berilgan johilona qaror endi uni vijdon iskanjasiga olgan edi. Nima qilishini, qanday yo'l tutishini bilmasdi. Nihoyat Abdumutallib qat'iy qarorga keldi. Mart odam qilgan nazrini bajo keltiradi, dedi o'ziga. Bolalarni atrofiga to'plab, qarorini bildirdi. Oralaridan bittasi qurbon etilish kerak edi. Qalblarni hayajon to'lqini larzaga soldi. Hech bir otasining bu qarorini tabriklay olmasdi. E'tiroz bildirishning ham o'rni bo'lmadi. Jon savdosi edi bu. Boshini qilichga tutib berish hayotining ayni ilk bahorida bila turib o'zini o'lim changaliga topshirish chin ko'ngildan qabul etiladigan bir ish emas edi. Yuraklar tez-tez ura boshlagan, ko'zlar yer suzadi. Boshini ko'tarib atrofidagilarning ahvolini ko'rishga ham jur'at yo'q. Ko'p kutishdan foyda chiqmasdi. Abdumutallib yurishga amr etdi. Oldinda o'zi, ortida bo'lajak qurbonliklar. Bolalari Ka'ba tomon yo'l oldilar. Uyda dod faryod ko'tarib onalar, ko'z yoshi to'kib opa-singillar qoldilar. Bolalarga aytishga biron og'iz so'z tasalli topilmas edi. Tilakdan boshqa chora yo'q. Senga bu fojiyadan panoh tilayman jigarim, deyishdan boshqa oson tilak yo'q edi. Lekin qaysi ona bir o'g'lini qutqarish evaziga boshqasini olovga tashlay oladi? O'lim yo'lovchilari uchun bu safar qancha davom etdi? Uzoqmi yoki qisqami? Yo'l davomida kim nimalar haqida o'yladi? O'lim qur'asi menga tushsin-da, aka-ukalarim xalos bo'lsin degan birontasi bo'ldimi? Abdumutallib birozdan so'ng g'azab va tushkunlik holatida berilgan johilona qarorini amalga oshirishi, nazrini bajo keltirmoq uchun qo'lini qonga belash kerak edi. Egnilariga gard yuqtirishni ham istamaydigan o'g'illaridan birini bo'g'izlab qurbon qilish kerak edi. Ammo sochlari oqargan, yoshi anchagina o'tib qolgan chog'da bilagiga bunday quvvat keladimi yoki yo'qmi bilmasdi. Nihoyat Ka'baga yetib keldilar. Ka'baning ichiga o'rnatilgan Hubal ismli butning yoniga tizilib turdilar. O'sha yerga qo'yilganidan beri biron kimsaning dardiga darmon bo'la olmagan bu tosh parchasi ularning kelganidan ham bexabar edi. Tosh ma'budining xizmatchisi esa mudhish bir voqea yuz berganini sezdi. Kuning xayrli bo'lsin, ey Abdumutallib, dedi. Qurbonlik qilmoqchiman. Nimaga? Ne maqsadda? Abdumutallib qisqa qilib ahvolni tushuntirdi. Haligi odam o'zini yo'qotib qo'ydi. So'ngra
Sen bunu qilolmaysan, ey Abdumutallib, dedi. Nega qilolmas ekanman? Chunki sendek mulohazali, sendek aqli raso, boshqalarga o'rnak bo'ladigan bir inson bunday johillikka qanday qolursin? Sen Qurayshlarning faxrisan. Quraysh o'rnak oladi sendan. Ochlarni to'yg'azgan, hatto qurt qumisqalarning ham rizqini o'ylovchi bir insonsan. O'z farzandingni qanday qurbon qilasan? Men bir paytlar qasam ichganman. Mart odam qasamini buzmaydi. Shu gaplarni aytgach, o'g'illari tomon o'girildi. Bering o'qlaringizni, dedi. Birin-ketin ismlari yozilgan o'qlarni keltirib, topshirar edilar. O'qlar xaltaga solindi. Abdumutallib but xizmatchisining yuziga qaradi. Qani, bitta o'qni olginchi, dedi. Xizmatkor qo'lini xaltaga tiqdi. Endilikda yuraklar bo'g'ziga tiqilgan, hayajonlar so'nggi nuqtasiga yetgan edi. Yuzlari bo'g'riqdi. Lablar qaqrab ketdi. Xaltaning ichidan chiqadigan o'q kesilajak boshni tayin etar, qolganlarga hayot bag'ishlar edi. Nihoyat o'q chiqdi. Xizmatkor pichirlab ismini o'qidi. Abdulloh. Bo'g'izlarga tiqilgan nafaslar sal yengillashganday bo'ldi. Hayoti qil ustida turganlarning sonik ko'zlari yarq etib ochildi. Kim nima desa desin, bu bir jon bozori. Jon savdosi edi. Hech kimning Abdullohning o'rniga men qurbon bo'lay deyishi kutilmas edi. Ammo Abdulloh bunday ahvolda emas. Bir oz avvalgi hayajon o'rnini dahshatli qo'rquv va itoatgo'ylik tuyg'usi egalladi. Abdumutallibning bolalari orasida eng suyukli, eng ko'rkam edi u. Boshqa aka-ukalarda bo'lmagan asilzodalik, ustuvorlik unda borligini hamma bilardi. Shu bois Abdumutallib uni boshqa bolalardan ham ortiq ko'rardi. Ora-sira Abdumutallib, sening bu o'g'lingda alohida bir ko'rkamlik, alohida bir asilzodalik bor. U hamma farzandlaringdan ham yoqimliroq, istarasi issiq, deganlar bo'lar edi. Shunday bo'lsa ham Abdumutallib o'zi boshlagan ishning bunaqa natijasiga e'tiroz bildira olmasdi. Qaytadan qura tashlaymiz, yoxud kel Abu Lahab, Abdullohning o'rniga seni qurbonlik qilaylik, deya olmasdi. Abdullohning qo'lidan tutdi. Qurbonlik so'yiladigan joy bo'lmish Safo tepaligi tomon yo'l oldilar. Bu aql bovar qilmas ish haqida eshitgan yuzlarcha qurayshiylar Safo tepaligi tomon yugurib kela boshladilar. Ayol u erkak, bolalar u qariyalar yig'ilgan. Qiziqish, hayajon, qo'rquv va afsus bilan Abdulloh hamda uning otasiga tikilib turar edilar. Safo tepaligigacha borishgach, Abdumutallib Abdullohni ikki qo'li bilan dast ko'tarib yerga yotqizdi. Bir paytlar mehr bilan, muhabbat bilan silagan sochlari qumga belandi. So'nggi nafasini olish oldidan mahzun bir chehra, mahzun bir nigoh ila yon atrofiga qaradi. Bu nigohlar umidsiz edi. Bering xanjarimni. Yo'q, bermaydilar, ey Abdumutallib. Sen bunday qila olmaysan. Abdumutallib boshini ko'tardi. Qarshisida Doru Nadva, maslahat uyi a'zolaridan bir necha kishi turardi. Oralarda Mug'ira ibn Abdulloh ismli so'zlarini takrorladi. Qila olmaysan bu ishni sen, ey Abdumutallib. Nega endi qila olmas ekanman? Chunki Abdumutallib bo'la turib, sen bu ishni qilsang, boshqalar nima qiladi? Ertaga boshqalar ham o'g'lini qurbon qilgiz kelib qoladi.
yomon ot chiqarasan, la'natlarga giriftor bo'lasan Abdumutallib. Qolaversa, farzandi qurbon qilingan onalar doim oldin seni qarg'aydilar. Biz bu vahshiyona ishni uzil-kesil to'xtatishga, unga to'sqinlik qilishga ahd qildik. Ammo bu mening qasamimdir. Bajo keltirmasam bo'lmaydi axir. Qasam bo'lsa bo'lar. Har narsaning ilojisi bor. Ahvolingni yengillashtirish uchun biror chora topamiz. Qanday chora? Bizning bu borada tajribamiz yo'q. Ammo hijozliklar bunday muammolarni hal etishga usta. Shuning uchun sen darhol hijoz kohinining huzuriga bor. Ahvolni tushuntir. Agar qurbon qilishing kerak desa, qurbon qilarsan. Bo'lmasa, bergan maslahatiga qarab ish tutasan Abdumutallib. Abdumutallib bu taklifga norozilik bildirmadi. Abdullohni qo'yib yubordi. Aka-ukalar va shu yerga yig'ilgan aholining yuzlarida mamnunlik ifodasi paydo bo'ldi. Birozdan so'ng Abdumutallibning uyida sevinch ko'z yoshlari bilan birgalikda zo'r bayram boshlandi. Shundan keyin Abdumutallib Abdullohni olib Yasribga bordi. Kohinning Xaybarga ketganini eshitib, u yerga ham bordi. Bir rivoyatga ko'ra, bu safar shomgacha davom etdi. Abdumutallib kohin ayolga dardini anglatdi. Kohin ayol uning so'zlarini tinglab bo'lgach, "Ertaga keling," dedi. Ertalab ota bola yana ayolning huzuriga bordilar. Kohin, "Sizning yurtingizda bir odamga to'lanadigan tovonning miqdori qancha va u nima bilan o'lchanadi?" deb so'radi. "10 tuyaga teng keladi," dedi Abdumutallab. "U holda darhol yurtingiz quvnoq qichqirig'i eshitildi. Bu qutulishning alomati edi. Abdumutallib ko'zlaridan oqqan yoshlarni artdi. O'g'lini bag'riga bosdi. Amr etdi. Tuyalar Safo tepaligiga olib borib so'yildi. Go'shtlari shundayligicha qoldirildi. Kambag'allar oldi, hayvonlar yedi. Musofir va g'ariblarga ziyofatlar berildi. Bu voqea sodir bo'lganda Abdulloh necha yoshda edi? Bir qorindan talashib tushgan Abu Tolibdan katta edimi yoki kichik? Bu voqea yuz bergan kunlarda oilaning eng kichik farzandlari bo'lgan Abbos va Hamza tug'ilganmidilar yoki yo'qmi? Bu savollarga aniq javob berishdan ojizmiz. Agar ular tug'ilgan bo'lsalar,
Hamza endi tug'ilgan chaqaloq yoki hali bir yoshga ham to'lmagan go'dak. Abdulloh esa ayni uylanadigan yoshdagi o'spirin bo'lgani haqiqatga yaqinroqdir. Chunki Abdullohning o'g'li bo'lmuş payg'ambarimiz bilan amakilari Hamza o'rtasidagi farq atigi 2 yil edi xolos. Ehtimol Abdumutallib nazrini bajo keltirish uchun o'g'il farzandlarining soni 10 taga yetishini kutmagandir. Chunki uning 6 nafar qizi ham bor edi. Yoki bu voqea Hamza tug'ilganidan ko'p o'tmay sodir bo'lgan va qurbonlikdan qutilgan Abdulloh vaqt o'tkazilmay uylantirilgan edi. Bunday og'ir sinovdan keyin suyukli o'g'lini qurbonlikdan saqlab qolgan Abdumutallib Amina oilada yolg'iz farzand edi. Bu uning ilk va so'nggi turmushi bo'lib, qisqa vaqtdan keyin beva qolishini hamda olamlarga rahmat bo'lib kelayotgan buyuk payg'ambarimizga onalik qilish sharafiga muyassar bo'lishini hali u bilmas edi. Yangigina turmush qurgan 2 yosh juda qisqa muddat birga bo'ldilar. Nikohdan keyin hali 2 oy ham o'tmay Abdulloh Shomga yo'l olgan karvonga qo'shilib safarga chiqdi. Qaytishda bir dardga chalindi. Nihoyat Yasrib shahriga kelgach, ortiq yo'l yura olmasligini angladi. Hamrohlarga buvisi Salmo tomonidan tog'alari bo'lmuş Najjor o'g'illarinikida qolajagini bildirdi. Va otasiga salomini yetkazishlarini so'radi. Birodarlari uni shu yerda qoldirib, yo'llarida davom etdilar. Abdumutallibni topib, ahvolini tushuntirdilar. Abdumutallib darhol katta o'g'li Xorisni Yasribga jo'natdi. Kechani kecha, kunduzni kunduz demay yo'l yurgan Xoris Yasribga borganida ancha kech qolganini angladi. Chunki Abdulloh hayotdan ko'z yumgan va Nabiyga ismli bir qarindoshining bog'iga ko'milgan edi. U ham olamlar sarvari payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning otasi bo'layotganidan bexabar holda dunyodan o'tgan edi. Saodat asri qissalari. 1-chi kitob. Azim daraxtning qulashi. Abdumutallab quruqshagan lablarini xollashni istardi. Rossa o'tmish kunlarining xotiralariga
berilgan edi. Safiya. Labbay otajon. Suv ber. Safiya zamzam suvidan keltirdi. Abdumutallab bir necha xoplam yutdi. Muhammadim qani? Hozir keladi otajon, qarayinchi. Yonimda o'tirsin. Usiz yashashning qizig'i ham qolmadi. Safiya Muhammadni chaqirish uchun chiqib ketdi. Kasal ko'rgani kelgan bir qo'shniga ro'baro keldi. Ichkariga kirib xabar berdi. U odam kirdi. Qalaysan, yo Shaybatul Hamd? Ahvoling durustmi? Rahmat. Salomat bo'l. O'zing tuzukmisan? Qanday sezyapsan o'zingni? Mana ko'rib turibsan. Daqiqa sayin o'lim yaqinlashmoqda. Unday dema yo Abdumutallab. Nega? Sen hali ko'p yashaysan. Bizga bosh bo'lib turishing kerak. Sendan bo'lak Makka xalqining boshini biriktirib, bir bayroq ostida to'playdigan hech kim yo'q. Abdumutallab bu so'zlarga javob bermadi. Keyin o'tgan ketgandan gaplashib o'tirdilar. Bobojon, meni chorlabsiz? Boboning behol yuzida xazin bir kulimsirash paydo bo'ldi. Sensiz turolmay qoldim. O'g'lim, yonimga kel. Yotoqning yoniga o'tirdi. Abdumutallab qo'lini uzatdi. Nevarasining qo'llarini ushlab, lablariga olib bordi. Qayta-qayta o'pib, hidladi. Bu go'dak yonimda o'tirmasa, yashagim kelmay qoldi. Otasi ham juda yoqimtoy yigit edi, dedi Abdumutallab va og'ir xo'rsindi. Keyin qisqa xotiraga berildi. Ha, haqiqatdan ham yoqimtoy edi. Boshqa bolalarimdan ham ortiq ko'rardim uni. Ammo bu mehrning oqibati yaxshi bo'lmadi. O'zing bilasan. Biroq bu nevaram Abdullohimni unutirdi. O'zim ham bola bo'lib qoldim. Muhammadim bo'lmasa, aqldan ozishim hech gap emas. Dar haqiqat Abdumutallab Hoshim o'g'illari orasida bu bolaga o'xshash ham, tengi ham yo'q. Abdumutallab e'tiroz bildirdi. Hoshim o'g'illari dema. Makkada tengi yo'q de. Hatto butun dunyoda, butun insonlar ichida tengi yo'q jigar go'shamning. Hayot bo'lsang, hali ko'rarsan. Mening bu nevaram juda bir buyuk inson bo'ladi. Mening nomim uning bobosi bo'lganim uchun unutilmaydi. Qalblarda mangu yashaydi. Birozdan so'ng qo'shni chiqib ketdi. Abdumutallab qizlarini chaqirdi. Hammasi kelib yoniga o'tirishdi. Ularga birma-bir tikildi. Umrim poyoniga yetib qolganga o'xshaydi. Uzog'i bilan yana bir necha kun yashasam kerak. Hozir sizlarni huzurimga chorlaganimning boisi, men o'lgach qaysi biringiz qanday marsiyalar kuylashingiz, nima deb yig'lashingizni ko'zim tirikligida eshitmoqchiman, dedi. Safiya otasining gapini bo'ldi. Otajon, nega bunday deysiz? Siz hali ko'p yashaysiz. Xudo xohlasa tuzalib ketasiz.
Abdumutalibning majolsiz lablarida bir kulimsirash paydo bo'ldi. Qizim, endi taqdirga tan berishlaring kerak. Biz endi qaradik. Bir oyog'imiz yerda bo'lsa, ikkinchisi go'rda. Qolaversa, bundan keyin yashashning qizig'i ham yo'q. Faqat Abdumutallab so'zlarini davom ettira olmadi. Ko'zlari yoshlandi. Kasallik ovozini ham zaiflashtirgan edi. Bu dafa ich-ichidan xuruj qilib chiqqan hasrat ko'zlarida namoyon bo'lgan. Bo'g'ziga tiqilgan edi. Qizlari Abdumutallabdek ulug' bir zotning ko'zlarida yosh ko'rishga odatlanmagan edilar. Poladdek mustahkam irodasi bilan tanilgan edi u. Vaqorini yo'qotmagan, hech kim raqiblik qilolmaydigan bir maqomga erishgan, xalqiga sidqidildan xizmat ko'rsatgan edi. Hayratlanib qarab qoldilar. Abdumutallab nevarasining boshini siladi. So'ngra davom etdi. Ammo bu go'dakning tengsiz bir inson bo'lajak kunlarini ko'rish uchun yashashga rozi bo'lardim. So'ngra qizlarga o'girildi. Men o'lgandan keyin o'qiydigan marsiyalaringizni o'z qulog'im bilan eshitsam deyman. Bu gapdan so'ng opa-singillar bir-birlariga qarab qoldilar. Otalari talab qilayotgan ish hayotda ilgari hech ko'rilmagan bir ish edi. Ammo otalari shuni istardi. Dastlab Safiya boshladi. Yarim tunda yo'l o'rtasida turib, bir o'lim xabarini jar solayotgan odamning ovozi ko'zlarimdan yosh oqizdi. Shu zamon ko'zlarimdan oqayotgan yoshlar inju donalari kabi yonoqlarimga dumalab tusha boshladi. Bu nola aslo ojizlik va kuchsizlik nimaligini bilmagan, hammaga inkor etib bo'lmaydigan darajada faqat va faqat yaxshilik qilgan ulug' bir zot uchun, har tomonga ezgulik ulashgan, katta obro' e'tibor va sharafning merosxo'ri Shaybatul Xayr deb nom olgan Abdumutallab uchundir. Odamoxun, mard, diyonatli bir kishiki, unga yetadigani olamda yo'q. Basavlat, keng yelkali, suyagi yirik, qavmi orasida hurmatga sazovor bir kishi. Uyi musofirlar uchun doimo ochiq, keng va yorug' uydir. Qahatchilik kezlari og'ir ahvolga tushganlar uchun barakali bir yomg'ir kabi edi. Benihoya jo'mard, saxiy, qullar ham, qul egalari ham unga muhtoj bo'lmay iloji yo'q. Agar shon-sharaf tufayli kishi abadiy yashasa, bu kishi Abdumutallabdan boshqasi bo'lolmas edi. Ammo dunyoda hech kim abadiy yashamaydi. Abdumutallab Safiyaning aytuvini diqqat bilan tingladi. Shunday deb yig'laysanmi, Safiya? Otajon, tilim bormaydi. Nega bizni buncha qiynaysiz? Yo'q, yo'q. Axir o'zing aytyapsan-ku, dunyoda abadiy qolish yo'q deb. Shundan keyin Barraga o'girildi. Sen nimalar deysan, Barra? Barra ko'zlaridan oqqan yoshlarni artdi. So'ngra marsiyasini boshladi. Ey ko'zlarim, asl nasli pokiza, tabiati xush, so'ralganda ziqnalik qilmagan bir sharaf egasi uchun ko'p-ko'p injular sochib, menga yordamchi bo'ling.
U doimo uyida musofir uchun o'choq yoqilgan. Musofirni ochiq chehra bilan kutib olgan martabasi ulug' bir kishi, ya'ni Shaybatul Hamd Abdumutallibdir. U karam sohibi, izzat, sharaf, chin fazilat egasi, yumshoq tabiat, musibatlar ko'payganda saxiyligi, ihsoni ortadigan zotdir. Qavmi orasida oy kabi charaqlagan bir fazilat sohibi bo'lganidan munoqashasiz tan olingan kishidir. Unga o'lim o'tgan yillar va taqdir abgor qilmagan holda soppa sog'ligida kelib yopishdi. Barra marsiyasini tugatdi. Abdumutallib otiga yo'g'irildi. Sen nima deysan qizim? Otga marsiyasini boshladi. Ko'zlarim, yordamchi bo'ling menga. Sira-sira ziqnalik qilmangki, hamma uyquga to'lgandan keyin to'yib-to'yib yig'layin. Keyin Ummu Hakim Bayzo, Umayma va Arvo marsiyalar aytdilar. Abdumutallib ularning marsiyalarini diqqat bilan tingladi. Ularga chin dildan samimiy minnatdorligini bildirdi. Kechqurun ovqatlanganlardan keyin bolalarining hammasi Abdumutallibning qoshiga kelib o'tirdilar. Quruqshagan lablarini bir ikki qultum zamzam suvi bilan xollagandan keyin ularni faxrlansa arzugidek qilib voyaga yetkizganiga shukrona bildirib, dildagilarini tiliga chiqardi. Eng katta tashvishim ko'zimning nuri. Suyukli nabiramni shunday der ekan Muhammadga qaradi. Kim boqadi? Qanday boqadi? Qani, gapiring. Kim uni o'z panohiga oladi? Eng katta o'g'li Xoris javob berdi. Har birimiz unga o'z farzandimizdek qaraymiz. Uyimizda yurganidan faqat xursand bo'lamiz, otajon. Abdumutallib bu so'zlardan mamnun bo'lgan edi. O'g'illaridan Zubayr, Abu Tolib va Abdullohning onalari bir bo'lib, Bani Mahzum qabilasidan Fatima binti Amr edi. Abdumutallib Muhammadni mana shu ikki amakisiga topshirib ketishni maqsadiga muvofiq deb bilardi. Boshqa bolalardan ham unga nisbatan faqat yaxshilikni kutsa-da, bularni afzal ko'rishining boisi Abdulloh bilan onalarining bir ekanligi edi. Men hammangizdan xursandman. Ichingizdan qaysi biringizga buyursam ham uni o'z panohiga bajonidil olishlaringizga aminman. Faqat Abu Tolib bilan Zubayr Abdullohga tug'ishgan qarindosh bo'lganlari uchun qura ularga tashlanish kerak deb o'ylayman. Shundan keyin yonida jimgina turgan nevarasiga o'girildi. Sen qaysi amakingni tanlaysan, o'g'lim? Muhammad bu savolga javob bermadi. Darrov o'rnidan turdi va borib Abu Tolibning quchog'iga otildi. Bu orada tashlangan qura ham Abu Tolibga chiqib, masala uzul-kesil hal bo'ldi. Abu Tolib anchadan beri orzu qilib kelgan niyatiga yetgan kishidek juda xursand bo'ldi. Xayrlasharkan Abdumutallibning ruxsati bilan jiyanini yetaklab uyiga olib ketdi. Shu shart bilanki, har kuni bobosining oldiga kelib turadi. Fatima! Tinchlikmi yo Abu Tolib? Qara, kimni olib keldim? Fatima uydan chiqdi. Xo'jasining yonida Muhammad turardi. Egildi, yonoqlardan o'pdi. Xush kelding, bolam, dedi. Xushvaqt bo'ling, yangajon. Fatima,
Endi Muhammad biz bilan turadi. Bizning o'g'limiz bo'ladi. Na qadar yaxshi xabar keltirdingiz-a, yo Abu Tolib? Bu so'zlar samimiyat to'la bir qalbning ifodasi edi. To'g'ri ma'noda sevgi, mehr-shafqat va marhamatga to'liq edi bu yurak. Muhammadni tug'ilgan kunidan boshlab yaxshi ko'rib qolgan edi Fatima. Uni ko'rgan, tanigan odam borki, yoqtirib qolishi turgan gap edi. Hali shu yoshga kirib, ota yuzini ko'rmagan, onadan barvaqt yetim qolgan, ammo timsoli yo'q bir ko'rk, mukammal bir odob va tarbiya egasi bo'lgan bu go'dakka shu kunga qadar doim shafqat va marhamat nazari bilan boqqan, bu shafqat va marhamat vaqt o'tishi bilan ta'rif etib bo'lmaydigan bir mehr muhabbatga aylangan, o'z onasi kabi sevib qolgan, o'z onasi kabi ko'ngli xush bo'lgan edi. Hoshim o'g'illar orasida yashnab ochilgan, so'lmaydigan bir gul edi u. Abu Tolib uyiga baraka va saodat kelgan haqida Fatima bilan ham fikr edi. O'sha kechasi otasining kasali og'irlashganidan tilka pora bo'lgan yuragi, ayni paytda boshiga saodat toji kiydirilgani to'g'risidagi ishonchga ham to'liq edi. Yotog'iga kirganida ham ko'nglidan otasida bo'ldi.